Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'nin ona vatanı Uzbekistan'dan, Toshkent şahridan olib borayotgan navbatdagi dasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba tongi otdi. Biz Toshkentda O'zbekistonda ko'rgan kechirganlarimiz ajib bir juda ta'rifi yo'q bir yodnoma bo'lib shuurimizda, ongimizda bir umr muhrlanib qoladi. Biz vatanda ko'rgan, kechirgan yaxshi va yorug' xotiralar haqida sizga baholi qudrat hikoya qilib boryapmiz. Toshkent bugun tamomila o'zgarib ketgan. Toshkentning ravon ko'chalari, Toshkentdagi qurilishlar, Toshkentning bugungi husnu jamoli har bir insonni o'ziga maftun etib bir umr bog'lab qo'yadi. Bizning Toshkentdagi uchrashuvlarimiz, muloqotlarimiz juda rang-barang bo'lmoqda. Biz kuni kecha suyukli o'zbek shoirasi, taniqli o'zbek shoirasi, O'zbekiston xalq shoiri Halima Xudoyberdiyeva xonadonida bo'lib, u kishining turmush o'rtoqlari fan doktori professor Mavlon Umurzoqov bilan dildan suhbatlashdik. Halima opamni xotirladik. U kishi haqidagi nurli xotiralarga berildik. Biz Karim Bahriyev bilan Mavlon Umurzoqov xonadoniga Halima Xudoyberdiyevani yodlab tashrif buyurgan edik. Suhbat davomida Mavlon Umurzoqov Halima Xudoyberdiyevaning yaqinda chop etilgan yangi bir kitobini bizga sovg'a qildi. Bilasiz, davlat va jamoat arbobi Mavlon Umurzoqov uzoq yillar Islom Karimovning kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan, Halima Xudoyberdiyeva esa bu paytda O'zbekiston Oliy Kengashining deputati, O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi raisi, O'zbekiston bosh vazirining o'rinbosari va ayni paytda Saodat jurnalining bosh muharriri kabi 3-4 lavozim va faxriy o'rinlarni egallagan edi. Mana shunday dovruqli bir oila Islom Karimovning quyushqonga sirmas xatti-harakati, g'azabi bois parokanda bo'lib, chilparchin bo'lib sindirildi. Mavlon Umurzoqov ishdan olinib, hibs etildi. Halima Xudoyberdiyevadek talantli o'zbek shoirasi 27 yil uy qamog'iga mahkum etildi. U rasmiy gazeta va jurnallar, rasmiy minbarlardan, televideniyalardan tamomila uzoqlashtirildi. Faqatgina Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston rahbarligiga kelganidan keyingina juda ko'p oilalar boshiga tushgan bu musibat va adolatsizliklar tiklandi. Jumladan Halima Xudoyberdiyevaning ham muborak nomi o'z o'quvchilariga, o'z muxlislariga, o'zbek adabiyotiga qaytarib berildi. Menga alam qilgani shuki, mana shunday go'zal bir kitob Halima Xudoyberdiyeva hayotligida nashr etilmadi. Halima Xudoyberdiyeva mana shu kitobni o'zi ko'rolmadi. O'zi hayotlik davrida mana shunday bir ajoyib asar tom nashr etilganini ko'rish nasib etmadi. Bir daqiqa aziz do'stlar. Apay. Assalomu alaykum. Rahmat.
Safar Ostonov mu? Açık var mı hani kızım? Demek az dostlar, dasturumuz devam etadi. Biz Halima Xudoyberdiyevaning yaqingina chop etilgan yangi kitobi haqida gapirayotgan edik. Demak, bu yerda ilk muhabbat, oq olmalar, chaman, suyanch tog'larim, bobo quyosh, issiq qor, sadoqat, muqaddas ayol, hurlik o'ti, bu kunlarga yetganlar bor, Tumarisning aytgani, saylanma, yo'ldadirman, buyuk qushlar, osoyishta sham, yillar nafasi nomli rubrikalardan iborat bu she'riy asar Halima Xudoyberdiyeva hayotligida orzu qilgan asar edi. Halima Xudoyberdiyevaning tanlangan asarlari bu kitobini menga Mavlon Umurzoqov quyidagi dastxat bilan sovg'a qildi. Bu kitob Sharq nashriyot matbuoti aksiyadorlik kompaniyasi bosh tahririyati tomonidan 2019-yilda Toshkent shahrida chop etildi. Demak, Halima Xudoyberdiyevaning tanlangan asarlari. Bu kitob mana shunaqa qalin, Halima opam tirikligida orzu qilgan mana shunday bir shaklda chop etildi. Lekin bizda bir odat bor. Yozuvchilarimiz tiriklik chog'ida mana shunday asarlarini chop etishni orzu qilib bu yorug' dunyoni tark etishadi. Afsuski, Halima Xudoyberdiyevaga ham mana shu kitobini mana shunday holda ko'rish baxti nasib etmadi. Bu kitob Halima Xudoyberdiyevaning vafotidan keyin chop etildi. Demak, mana juda go'zal O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev farmoni bilan yuksak davlat mukofotiga sazovor bo'lgan Halima Xudoyberdiyevaga orden berilgandagi quvonch va hayajonlar hali hanuz yodimizda. Halima opa yosharib ketgan edilar. 27 yillik ta'qib, 27 yillik bu davlat tomonidan shoiraga o'tkazilgan tazyiq nihoyasiga yetib, adolat qaror topganining timsoli sifatida Halima Xudoyberdiyeva O'zbekiston prezidentining farmoni bilan mana shu muborak ordenga sazovor bo'lgan edi. Demak, aziz do'stlar, kitobni Abdulla Oripovning so'z boshisi bezab turibdi. Abdulla Oripov Halima Xudoyberdiyeva ijodiga juda katta mehr qo'ygan edilar. O'zbek adabiyotida Abdulla Oripovning o'z o'rni bo'lgani kabi, demak, Halima Xudoyberdiyevaning ham o'zbek she'riyatida o'z o'rni bor edi. Demak, men hozir sizlardan kelayotgan savol-javoblarni, meni qanday ko'ryapsizlar, ovozlarim yaxshi eshitilyaptimi? Mana shuni men hozir o'rnimdan turib telefondan ko'rib, keyin yana dasturimizni davom ettiramiz. Demak, aziz do'stlar, demak, dasturimiz yaxshi eshitilyapti. Siz meni yaxshi ko'ryapsiz ekan. Men aniqladim, kelayotgan yozuvlarni o'qidim. Demak, ovozlarim yaxshi eshitilyapti. Demak, eslatib o'taman, biz odatdagidek O'zbekistonda Toshkentdamiz.
Kuni kecha Halima Xudoyberdiyevaning xonadonida biz Karim Bahriyev bilan mehmon bo'lganimizda Mavlon Umrzoqov bizga Halima Xudoyberdiyevaning yaqinda chop etgan yangi asarini sovg'a qildilar. Bu kitobda shunday yozdilar: Qadrli ukam Ismatjonga, Halima opangiz oilamiz nomidan istalik uchun hamesha omon bo'ling deb yozdilar. Lekin ming afsuski bu kitobni Halima Xudoyberdiyeva tirikligida ko'rolmadi va bu kitobni o'z dastxati bilan menga yozib berish baxti bizga nasib etmadi. Mayli, har qalay Mavlon Umrzoqovga endi biz sabr bardosh tilaymiz. Halima Xudoyberdiyevaning porloq xotirasi qalblarimizda bir umr yashab qolajak. Demak, eslatib o'taman, bu kitob O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi ijod jamoat fondi tomonidan moliyalashtirilgan. Nashr uchun mas'ul G'ayrat Majid, O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi raisi o'rinbosari. Demak, bu kitob nashr etilgan paytda mas'ul muharrirlar Rustam Musulmon, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, to'plab nashrga tayyorlovchilar Guljamol Asqar va Kamola Xudoyberdiyevalar. Demak, Jon Fidolik nomli 1 2 3 4 5 6 7 8 bitdan iborat so'z boshi O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Onipov qalamiga mansub. Bu kitob Halima Xudoyberdiyevadan o'zbek adabiyotiga, muxlislarga, biz u kishining she'riyati shaydolariga yaratilgan bir haykaldek bir umr biz uchun istalik bo'lib qoladi. Bu kitobni nashrga tayyorlaganlarga, bu kitobni nashr etishga o'zlarini hissasini qo'shgan barcha mutasaddi o'rtoqlarga, adabiyot fidoilariga biz chin yurakdan minnatdorchilik bildiramiz. Demak, biz Kanadada hamisha Halima Xudoyberdiyevaning she'rlarini yod o'qib keldik. Har gap o'tsa, mendan o'tdi. Sizda gunoh yo'q, begim. O'zim otdim sizni, yo Rab, suzdin yasab o'q, begim. Bu o'lmas she'riyat, bu unutilmas satrlar Halima Xudoyberdiyevaning betakror she'riyatini bizning ko'z oldimizga, bizning yuraklarimizda gavdalantiradi. Sabab bo'ldim bag'ringizga qo'ngan dog'larga, bekor bo'ldi menga ko'ngil qo'yganlaringiz, bog'ingizda meni ko'rib o'zga bog'larga bitta-bitta uchib ketdi suyganlaringiz, degan edi Halima Xudoyberdiyeva. Demak, biz Halima Xudoyberdiyevaning she'r kitobini o'qishda davom etamiz. Onaginam, dorulamon kunlar keldi, shafaqlari ol. Qayon boqsang shaylanishar va sozlashlar tor. Olcha gulun ko'zlaringa surtasan behol. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. So'lg'in so'lg'in lablaringdan uchar-kan shu so'z. Otaginam, xayolimda rostlay boshlar qad. Dorilamon kunlarga qayt, onam, yumib ko'z. O'ksik dilda boshlanmasin desang qiyomat. Bu tabiat suyumlidir, ham ko'zlari ko'r, goh sharobdan, goh og'udan qilar bizni mast. Belginangga tirgak bo'lay, onajonim, tur. Dorilamon quyoshga boq, unga qasma-qast. Yuzing ardoqli quyoshday issiq va mahvash, ko'zlaringda umid yonar tikilgan oni. Qorli kunlar bilan ketsin dilingdagi g'ash, qizg'ish lola rang qoplaydir bu kun dunyoni. Bu dunyoning kir darasin xosiyati, qir darasin xosiyati mo'l. Yerni yalang oyoq bossang yayraydi taning. Yashamoq bir tansiq taom, unga ursang qo'l, borgan sari ochiladir ishtahang saning. Bog'lardagi yetilgusi har mevali shoh rizqdir bizga, rizqqa doim dil ilinchlikdir. O'g'lonlaring kelar, ana ochishib quchoq, o'g'il qizlar meva qadar bir shirinlikdir. Onaginam, o'zing tortma davralardan, el chorlaganda
tiriklikning bayrami deb sozlanganda tor o'zing so'lg'in lablar bilan pichirlashganday bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Biz olmamiz shoxlaridagi to'kmasinlar aytingiz, daryo bo'lar ko'z yoshimiz, cho'kmasinlar aytingiz, g'urmiz hali aytingizki, g'ur mevani uzmaylar, go'dakning ham tongi shirin uyqusini buzmaylar. Aytingizki, yana bizlar endi qo'shiq boshladik, eshitsinlar axir uni quloq berib odamdek. Qo'shig'imiz tinayotgan u qalblarni etarrom, esga tushar oydin kecha, oq yuzli qiz sarxush jom. Chalg'ingizni charxlab qo'ying, bizning qo'shiq charxloqlig, bundan so'nggi hayotimiz o'sha qo'shiqqa bog'liq. Kuylamoqqa berib qo'yib bering, kuylay olmasak jo'shib urib oling bizlarni ham o'sha qo'shiqqa qo'shib. Biz olmamiz shoxlardagi to'kmasinlar aytingiz. Qarang, qanday katta hayotiy falsafalar yashirilgan sirli va sinoatli dilbar va betakror satrlar. Men sen bilan xayrlashgan tun qaro edi, qaro edi. Tun bag'ri but, mening bag'rim yaro edi, yaro edi. Tun bag'rida qolsin derdim, ko'rmasinlar, ko'rmasinlar. Ko'rib birov, rosti birov ro'yo tomon burmasinlar. Tilimga-ku ishonchim bor, itoatsiz so'lsa rangim. Men tinglarman yulduzlarning sukutinmas sho'x jarangin. Yarqiroq oy shu'lasida tol-tol bo'lib ishlarman. Xushbaxt do'stlar davrasiga o'zim urib qo'shilarman. Va achchiqma achchiq turib, baxtga qarshi baxtki barbod. Baxtlardan shiddatliroq kuylarman shod, kuylarman shod. Aminmanki avjim bilan shu birinchi davrada yo'q. O'zimga tong yaratarman, tongim mening otar oppoq. Tunda qolar dardim mening, nurlar chayar yuzlarimni. Unutishning seli yuvar dilning armon izlarini. Achchiq o'ylar tuzonidan o'zni olib chiqib ketib, bir kul yangliq ochilarman nur qo'ynida javlon etib. Kim ham bilsin so'kilgan dil choklarining bitmog'ini. Ba'zida gul hasratlardan ortiq yashnab ketmog'ini. Men sen bilan xayrlashgan tun qaro edi, qaro edi. Abdulla Oripovning bu so'z boshisi Halima Xudoyberdiyeva kitobida bejiz yozilmagan. Chunki Abdulla Oripov o'zbek adabiyotidagi xotin-qizlar she'riyati borasida Halima Xudoyberdiyeva she'riyatini juda baland qo'yardi. Bugun o'zbek adabiyotida Halima Xudoyberdiyevaga o'sha kishining izidan borishga harakat qiladi, talpinadi har bir shoira. Hech kim Halima Xudoyberdiyevadan o'tkazib yozolmaydi, chunki Halima Xudoyberdiyeva bizga yaratgan egam tomonidan berilgan bebaho va betakror iste'dod sohibi edi. Har gap o'tsa mendan o'tdi, sizda gunoh yo'q, begim. O'zim otdim sizni yorab, so'zdin yasab o'q, begim. O'yladimki, sizning bu ishq so'nib, kulday so'nib to'zg'andir. Bugun nechun yuragimda lahcha, lahcha cho'q, begim. Sinadimmi, tirnadimmi ko'nglingizni, bilmadim. Chorladingiz toshday qotib, biror qadam jilmadim. Buncha sochday ilashmasa g'ashlik, sarkashlik bilan o'yladim, burilib ammo sizga nazar qilmadim. Garchan qahrabo yaproqday avji ko'klam kuydingiz, asta-asta siz ham menga qayrilmasdan
qo'ydingiz. O'yladimki, bul qadaqni qo'ymagaysiz, tobakay. Shuncha talxmi hajr sharobi, buncha erta to'ydingiz. Shunda nogoh angladim men, sayroq qushdan ayrildim, qanotlarim pitirlatib uchib ketgach qayrildim. O'yladimki, sizni sevsam xato bo'lib chiqmasmi? Xato qilmoqlikdan qo'rqib xato qildim. Tayrildim. Qo'llarimdan uchgan qushim qayta qo'ngaymi boqqa? Kimga aytay sirlarimni? Kimni tutay so'roqqa? Donini qush qo'zg'unga yem qilgan noshud dehqonman. Bug'doyini yig'ib olmay kelganda avj uroqqa. Endi sizning xotir bilan inoq suhbat quribman. Achchiq ammo umidli bir doston aytib yuribman. Uzun-uzun bu barmoqlar qush qo'nmasa na hojat. Qo'llarimni uzatgancha sizni kutib turibman. Har gap bo'lsa mendan o'tdi. Sizda gunoh yo'q, begim. Qarang, o'z suyukli kishisi bilan o'turmuş o'rtog'imi boshqa mi, buni farqi yo'q. Bu dunyoda har kimning o'z ko'ngliga yaqin kishisi va kishilari bo'ladi. Ana shunday bir paytda bir-birini tushunmagan ikki qalb hijronda kuyib yonganda ularning yuragida paydo bo'ladigan ishqiy istiroblar, armonlar, hijronzada tuyg'ularning shiriy aksi sadosini qarang. Qanday go'zal, bundan ortiq ikki dilning bir-biridan arazlashgan gina kuduratini, dil malomatlarini bundan ortiq yana qanday qilib izohlab berish mumkin she'r bilan, she'riy satrlar bilan. Sochim mening qaro-qaro, qop-qarodir kiprigim, solinibdir daryo aro muhabbatning ko'prigi. Bu ko'prikni kim qurgan ey? Sinar, sinar, qo'rqaman. Suvlar muncha yugurgan ey, ko'zim tinar. Qo'rqaman, baxtim mening qirg'oqdamish, o'tmoq qiyin qahatday. Uchay desam dil xuddi qush, uchmay desam lahatday. Bir nafasga, bir nafasga baliq bo'lsam netardi, ko'rinmay hech xoruqasga suv ostiga ketardim. O'zing qo'lla, ilojim yo'q, ko'prikka qo'yar oyoq, sollanar ru kular qular ko'prik. Qiz yarmiga yetgan choq, soch va ro'mol bir nafasga, so'ng hammasi gum bo'lur, ko'rinmay hech xoruqasga, qiz baliqqa yem bo'lur. Bu bir afsona. Va nihoyat bu to'plamdagi men sizga o'qib bermoqchi bo'lgan eng so'nggi she'r Kumushning o'limi. Otabekning Zaynabga aytgan taloq so'zini eshitib, jon talvasasida yotgan Kumush yarq etib ko'zini ochdi va qayta yumdi. O'tgan kunlar asarida uzun qabohat qo'li yuldi sarvu sumanni, zaharga qo'shib qordi otash shirin suxanni. Kelgan joyi shu bo'ldi ishq deb yo'lga chiqqanning, Kumush ko'zlaring qayta yumilmasa bo'lmasmi? Shunday sarv tuproqqa ko'milmasa bo'lmasmi? Oh, ayol, biz ayollar ishqqa girdi kapalak, shu ishq ortidan kuyib bo'ldik doimo halok. Oyday Kumush begimlab o'lim o'lib borayotgan choq, oyi dada ul ikki mehribondan yiroqda, go'dakligi guragan marg'ilondan yiroqda. Garchi Otabek bilan yayrasa ham barq urib, ul kundoshlik tunlarni o'tkazdi mixta yurib.
axir sochidan xushbo'y rayhon hidi ufurib yostig'iga yolg'iz bosh qo'ymoqqa mahkum edi otabekday begidan kun ora mahrum edi ammo ishqning g'oliblik kuni yaqinlashardi sezgan sayin ikki dil tuyg'ulari toshardi sezgan sayin Zaynab ham ortib borarkan dardi uzdi yashnoq vujudni johil qo'l bilan uzdi ikki sham sher baytini chizdi ustidan chizdi gulim yonda otabek ichdan qulab ketgan tog' Zaynab senga ming la'nat taloqsan sen ket taloq kumush yarq ko'zi ochib ko'zini ochdi bu so'zni eshitgan choq qayta yumdi bo darig' shu so'zmidi bir ilinj so'ng otabek ko'ksiga bosh qo'yib jon berdi tinch kulumsirab xuddiku uyalganday jon berdi shu so'z balki dokadek yuzga qayta qon berdi shu so'z balki shu xilda o'lmakka imkon berdi tiriklikda bu so'zni eshitsaydi biror kun bilmam yasholarmidi ko'tarib bu baxt yukun endi ishqmas tobutni otabek qon ko'targay bu ishq sharhin qodiriy o'rtangan jon ko'targay hali hanuz ishq dardim darkash inson ko'targay qay ayolki oh urib ishqin aytib keladir xayolimda u bilan kumush qaytib kelodir siz bugungi kumushlar ayol zotin sarasi sochingizni to abad ishq qo'llari tarasin otabeklar topsa ham qovushmoqning chorasin oson emas ekanku abad asramoq suymoq oson ekanku axir sizni boy berib qo'ymoq uzun qabohat qo'li yuldi sarbu sumanni aziz do'stlar biz bugun dam olish kunlari yakunlanib dushanba ish kuni boshlangan muborak damlarda odatdagidek Kanadaning Toronto shahridan emas balki ona vatanimiz O'zbekistondan Toshkent shahridan sizning ro'parangizga chiqib kuni kecha Halima Xudoyberdiyevaning xonadoniga borganimizda bizni endi birinchi marotaba Halima Xudoyberdiyeva emas balki u kishining turmush o'rtog'i Mavlon Umrzoqov kutib oldi biz Karim Baxriyev bilan Mavlon akaning Halima Xudoyberdiyevaning xonadonida uzoq suhbatlashdik Halima Xudoyberdiyevaning ajoyib xarakterini dilbar so'zlarini samimiy gap so'zlarini mehru muhabbatini esladik qumsadik va yig'ladik menga ketar paytda Mavlon Umrzoqov Halima Xudoyberdiyevaning kuni kecha chop etilgan asarlar to'plamini sovg'a qildi men bugun dushanba kuni tong saharlab mana shu kitobni eng go'zal she'rlaridan ba'zi birlarini sizga o'qib berdim Halima Xudoyberdiyevaning porloq xotirasi qalblarimizda bir umr yashab qolajak 27 yil uyda o'tirgan uy qamog'iga mahkum etilgan betakror o'zbek shoirasi Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan keyingina adolat nimaligini sezdi bildi his etdi va uning muborak nomi o'quvchilariga she'riyat muxlislari dohil o'zbek adabiyotiga qaytarib berildi shunisiga ham shukr qilaylik agar 27 yillik o'sha davr davom etib Halima opa o'sha uy qamog'ida o'lib ketganida nima qilardik xudoga shukr qilamiz Halima Xudoyberdiyeva umrining so'nggi damlarida hech bo'lmasa oz bo'lsa-da adolat va diyonat nimaligini bildi his etdi va xudoga shukr qilib bu dunyoni tark etdi Halima Xudoyberdiyevaning muborak nomi uni bilgan she'riyat muxlislari va biz o'quvchilar qalbida bir umr yashab qolajak alvido opajon yotgan joyingiz jannatlardan iborat bo'lsin
biz bir umr sizni muborak nomingiz dohil betakror she'rlaringizni hamisha yodlab yuramiz.